Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan yana Aliyev Uz. Xullas shu Changalzorda survivalimizni davom ettiramiz. Do'stlar, o'tgan qismda ko'rdilaring, yaxshigina prosmotr, yaxshi like, xullas hammasi aktiv bo'ldi. Bundan juda ham xursandman. Faqat do'stlar, to'g'ri hali 2000 ta bo'lganimiz yo'q, lekin ozroq vaqtim bo'lib qoldi. Shuning uchun tezda mana yangi video olishni boshlab yubordim. Anchadan beri video chiqmadi. Albatta video boshlashimdan oldin doimgidek like va bitta obuna bo'lib qo'ysanglar, juda ham xursand bo'lgan bo'lardim. Agar do'stlar o'tgan qismda ko'rmagan bo'lsanglar, hoziroq kanalga o'tib ko'rib olishlaringni tavsiya beraman. Bo'lmasa bitta bo'layotgan ishlarga tushunmay qolishinglar mumkin. Xo'sh, bugungi qismda nima qilamiz desanglar, bugungi qismda biz ko'p ish qilamiz. Juda ham ko'p metrlar ta'mirlayman, buzilib ketibdi. Xo'sh, bu ekin fermani kuchaytiramiz. Metga yana bitta molqo'y ferma quraman. Metga yana bitta narsa quraman. Keyin o'zim uchun shaxsiy kon, ya'ni mine qilish uchun kon quraman. Qanunda let's go. Xo'sh, yana qat. Yana metni ham to'sib qo'yaman, chunki batga hozircha narsa bas. Lekin metga birinchi bo'lib molqo'y ferma quraman ekan. Yo, pastga quraman do'stlar, chunki bu tepaga molqo'ylar qana olib chiqaman, ko'tarib olib chiqmayman-ku. Shuning uchun kerakli materiallarni sandiqlardan olib olaman. Yaxshi ham o'tgan qismda juda ham ko'p daraxt chopib olganman. Bu daraxtlar mana endi hozir shundan ham ishlaydi. Birinchi bo'lib o'zimga shaxsiy kon qurishga qaror qildim. Videoga olmasdan metga o'zim uchun maxsus joy qilib olganman. Mana bu yerda biroz ko'lab ham qo'yganman. Mana shu yerdan pastga qarab to'lka qozib ketaman. Keyin xullas bitganda ko'rib olasizlar do'stlar. Oldin reja tuzib qo'yganman bu videoni olishdan oldin. Hozir esa asosiy muammo sekin pastga tushib olish. Alloh, ulgurmadim. Endi mana shuni bedrockgacha olib boraman. Qanunda let's go. Do'stlar, mana mashincha joyda qozib qo'ydim. Lekin bu baribir kamlik qiladi. Yana to'lka pastga qozishda davom etamiz. Albatta bu joylarni agar sezayotgan bo'lsalaring, pauza qilib o'tkazib yuboryapman. Bo'lmasa sizlar aniq zerikib qolasizlar va boshqa videoga o'tib ketishlaring mumkin. Shuning uchun pauza qilib o'tkazib yuboraman yana. Yo do'stlar, sizlar bunga qaranglar. Dahshatli qotishlar bo'lyapti. Chunki bu pastda millionta blok bo'lib ketdi. Oz ko'rasizlar o'zinglar. Yo. Menimcha shuncha chuqurlik yetadimi, yo yetmaydimi? Hozirroq kommentariy yozib ketinglar. Yo, yana ham chuqur qilaman. Xo'p, bedrockgacha boraymikin ayo. Aytishinglar mumkin, keyin qanot chiqasan, kallingni ishlatdingmi deyishlaring mumkin. Chiqishimni ham o'ylab qo'yganman. U mana o'zi lazerik chiqishni boshladi. Yana ham chuqurroq ko'ylayman. Yana ham chuqurroq qilsam, menimcha yaxshi bo'ladi. Yo, do'stlar, mana o'sha bedrockgacha keldim. Demak, shuncha chuqurlik yetadi. Bu bedrockdan taxminan 3 blokdir. 3 blok tepada bo'lishi kerak. Sababini so'ramanglar, sababi bor. Sababsiz qush uchmaydi sababsiz. Endi qushga misol qilib aytyapman. Endi tepaga bloklar ham shuncha bo'lib ketdi. Endi bo'lsa tepaga chiqishni ko'rasizlar. Hop, mana. Tayyor do'stlar. O'zi ham bunaqa yo'l qilib chiqish haqiqiy azob ekan. Sizlarga bunaqa qilishni maslahat bermayman. O'zim ham oldin hech ham qilmaganimga bir qilich dedim. Haqiqatda ayniqsa survivalda azob ekan buni qilib chiqish. Bunga qaranglar do'stlar. Chiqishga yo'lda, chiqish bilan tushishga yo'l bu do'stlar. Mana tezda bunaqa qilib tushib olmadi. Lekin chiqish bo'lsa, mana shunaqa qiyin yo'lakdan chiqish kerak. Lekin bunga qaramasdan bu meni endi shaxsiy konim bo'ladi. Ya'ni mana shu yerdan xohlagan taraflarimga qarab qozib xullas tushundinglar-ku. Endi bo'lsa
Keyingi ishga o'tamiz. Endi esa mana shu tarafga platforma quraman. Ya'ni mana shu yarimtali bloklardan platforma quraman. Nimaga desanglar, shu yerga do'stlar o'z uyimni qurmoqchiman, ya'ni bitta uy qurmoqchiman. Daraxt ustida uy bo'ladi. Xullas bitganda ko'rasizlar. Qanimda let's go. Aytgancha bitta narsa aytish yodimdan chiqibdi do'stlar. Oralaringda menga o'xshagan Cityni muxlislari bo'lsa, shularga bir dalda beray. Muhimi siqilmanglar do'stlar. Cityga ham bir kun omad kulib boqadi. 3-0, keyin esa 2-1 ga yutqazdi javob o'yinda ham. Bilmadim, men ham City yutadi deb atayin shu futbolni ko'rgandim, lekin City yutqazib qo'ydi. Jami hisob 5-1 ga. Albatta buni sizlar ham bilsanglar kerak. Endi Real omad kelib qoldi, lekin City yutish kerak edi. Mayli, baribir Cityga muxlislikda davom etinglar, Realga o'tib ketmanglar, chunki City. Hamma City bo'lsin. Manchester City legenda deb kommentariy yozib ketinglar. Oralaringda Realda muxlislari bo'lsa ham, sizlarga maslahatim Cityga o'tib olinglar, chunki Real ancha qarib qolgan. Keyingi safar yutadi City. Muhimi siqilmaslik kerak. Eng muhimi siqilmanglar. Keyingi safar yutadi. O'tgan yil yutdi-ku. O'shanga o'xshab keyingi safar yutadi. 2 3 4 5 2 3 4 5 2 3 4 5 Ya oturursan. Endi toshni ana shundoq qo'yib chiqsak. Ha, to'g'ri ketyapti. Mashina machasiga bo'lni qo'yib chiqish kerak. Bu tarafiga ham. Uji ketishdi. Lekin menga baribir uy qurishda davom ettiraveramiz do'stlar. Mana shu bitmaguncha tinchmayman. O'zi ham kattagina chiroyli qilib uy quryapman. Xullas bitganda baho berasizlar. 1 dan 10 gacha bo'lgan sistemada necha ball qo'yganlaringni kommentariyada yozib ketinglar. Men uchun hammani kommentariyasini o'qish juda ham qiziq. Shuning uchun hoziroq pastga tushib o'z fikrlaringizni, keyingi qismlarda nimalar qilay. O'tgan qismda kommentariyasiga ko'pchilik yozgan, bittasi ot toping, ot boqib oling debdi. Uzru, lekin eski versiyalarda ot qo'shilmagan, lekin ot uchun steklo, ya'ni egar qo'shilgan. Lekin otni o'zini qo'shishmagan. Negadir. Qishloq toping ham deyishgan. Qishloqda agar topaman desam, bu uyni o'zini yo'qotib qo'ysam keyin nima bo'ladi? Shuning uchun hozircha qishloq topmay turamiz. Xo'sh, yana tugadimi? Keyin yana yozishgan, uzunroq video qiling, kesmay video oling deb. Agar do'stlar buni pauza qilmasdan olsam, juda ham bir zerikarli, uzun, kamida 1,5 soatlik video bo'lib ketadi. Buni videoni hech kim ko'rmaydi hozirgi paytda. O'shaning uchun ham uzurasizlar. Hop, uyimiz ham deyarli tayyor, faqat unga oynalar olib kelsam. Qaysi taraf? Bu yerda qum juda ham ko'p ekan. Yoki ana yerda ham qum juda ham ko'p ekan. Ashga metdan tushsak ham bo'laveradi-ku. Beparosat, mayli. Bu yerda endi o'zimga keraklicha qum olaman. Endi esa kutamiz. To'lka kutamiz. Xullas kutamiz. Xullas do'stlar, to bu erginigacha sizlarga men bitta narsa aytib turaman.
Orolchada Survival, qana Orolcha. Changalzorda Survivalning 4-qismi ham chiqadi. 4-qism bu eng oxirgi qism bo'ladi va u qism 3000 ta obunachi bo'lganimizda chiqadi. Mencha uzoq, ungacha video qo'ymaysanmi deyishlari mumkin. Yo'q, ungacha video qo'yaman. Yana bitta yangi video olish harakatidaman hozirda, tayyorlanyapman, ya'ni mana shu Changalzorda Survivalning 3-qismidan keyin o'sha video chiqadi. Keyin esa 3000 ta bo'lganimizda esa Changalzorda Survivalning 4-qismi chiqadi. Va agarda mana shu qismga 100 tadan oshiq like yig'ilsa, 4-qismga men ukam Araboy va yana bitta o'yinchini qo'shaman. Ya'ni uni kimligini o'shanda bilib olasizlar. 3 kishi bo'lib survival qilamiz. Albatta bu sizlar uchun juda ham qiziq bo'lsa kerak, yana bilmadim. Agar shuna bo'lishini xohlasanglar, mana shu video tagiga hoziroq tushib, like bosib, kommentariyaga fikrlaringizni shuna yozib ketinglar. Albatta obuna ham bo'linglar. Deyarli 98% odam obuna bo'lmasdan ko'radi. Buni esa to'g'rilash kerak. Iltimos, sizlardan iltimos qilib so'rayapman. Sizlar uchun bir necha daqiqa vaqtlaringni olish mumkin, lekin men uchun bu juda ham bir katta motivatsiya. Yangi videolar chiqishida juda ham bir xullas o'zlaring bilasizlar do'stlar. Shuning uchun iltimos sizlardan obuna bo'lib qo'yinglar, kanalim rivojlansin. Yana bitta savol sizlarda aniq tug'iladi, nimaga kompyuterda o'ynamayapsan deb. To'g'ri, endi kompyuter bor, lekin hali unchalik ham xullas shunaqa. Kompyuterda ham Minecraft o'ynayapman, boshqa o'yinlar o'ynayapman, lekin video o'rganim yo'q, chunki unda kanal ochish kerak, boshqa Wi-Fi, bu xullas ish ko'p. Yaqinda yana bitta yangi kanal ochaman. 3-4 oyda. O'sha kanalimda keyin kompyuterda videolar olib chiqaraman. Lekin bu kanalimni ham unutmayman do'stlar. Shu kanalimda eng asosiy, eng katta maqsadim bu 5000 ta obunachi yig'ish. 5000 ta obunachi yig'ganimdan so'ng haqiqatda xursand bo'lsam bo'ladi. Endi bu do'stlar bir ekinlarga qarab qo'ysak yaxshi ish bo'lardi. Qanunda, let's go. Menimcha bo'ldi. Endi yana qolganlar o'sishini kutamiz. Ungacha bo'lsa bular o'zim ataylab shunaqa qilib chiqdim do'stlar. Chiroyliroq tursin deb. Endi bu uyni ichiga burchagiga bittadan fakellar o'rnatib chiqsak, menimcha yaxshi ish bo'lsa kerak. Hozir do'stlar fakellar yasab o'rnatib qo'yaman. 8 ta menimcha yetadi. Yo'q, qani, hop. Yana bitta. Yana. Ya bu tarafiga ekan. Ana, 2 ta qoldi. Bu 2 tani esa metka va metka. Ana bo'ldi. Всё do'stlar, bitta. Yana bitta metka o'sibdi. Qanday baxt. Bittadan 3 ta tushdi. Xullas, endi keyingi navbatda pastda mol qo'y ferma quraman. Uning uchun yana daraxt kerak. Hozircha sandiqda yaxshigina daraxt bor. Qanunda, let's go. Mol qo'y fermani esa mana shu yerdan quraman. Undan oldin albatta mana bu narsalardan, xullas nomini bilmayman, shu narsalardan tozalab chiqish kerak. Yaramas. Bunga ham ko'p vaqt ketadi. Erinmasdan bitta tozalab chiqish kerak. Videolar kech chiqishiga sabab, xullas o'tgan qismda aytdim sababini. Sabab juda ham ko'p, juda ko'p sabab. Bundan juda ham uzoq muddatda chiqishini, lekin video chiqarib turaman. Hozircha YouTubedan ketmayman. YouTubeda qolaman dalshi. Mana sizlar uchun ham, ya'ni YouTube uchun vaqt ajratyapman. O'zi rejamda yo'q edi bugun video olish, lekin vaqt bo'lib qolganiga vaqtdan unumli foydalanay deb yangi video olishga kirishib ketdim. O'zim hozir maktabdan keldim, mana soat 12:20. 12:20. Hop.
Mana shu yerdan endi metanni tekizlab olsam. Yana kommentariyaga sizlar qaysi jamoa muxlislaringligini, muxlisisiz, qaysi jamoa muxlisisiz, shuni ham kommentariyaga yozib ketinglar. Bilmadim, lekin menga cho'ta Realni muxlisi ko'proqdek tuyuladi. Yana bilmadim. Menimcha Realni muxlisi ko'proq bo'lsa kerak, nimagaligini bilmadim. Uni haqiqiy Manchester Cityga muxlislik qilish kerak aslida odamlar. Ha, mayli. Hisob kitoblarimning aytishi bo'yicha mana shu yerga 3 ta qo'shamiz va baqa yana to'lga kelamizda. Bu yerga yana 2 ta qo'shib turib baqa suramiz. Shunda menimcha yaxshi bo'ladi. Bitta, 2 ta. Endi hisobotga kirish qilsak, mana shu yerdan kiriladi. Tashqariga chiqqim kelib bo'lsa, mana shu yerdan chiqib ketaman mana. Yon tomondan moblar olib kelsam, bu tarafdan kirgizaman. Bog'dan olib kelsam, hozir bitta. Olin. Metdan kirgizaman. Mana shundan kirgizish oson. Chiqqim kelsa, mana shundan chiqib ketaman. Bat kelsa hozir moblar olib kelib qamaymiz. Birinchi bo'lib tovuq. Atrofda 10 ta tovuqlar va sigirlar, hammasini qamayman. Qanunda let's go. Kelinglar bratishlarim. Bu endi sizlarda yangi uylaring. Kallingga kir. Hop. Hozirlarga yana bitta yangi do'st olib kelaman. Hop, ana endi umuman chiqolmaysizlar. O'shana bu atrofda yana qanday mob bor. Xo'sh. Cho'chqa kiryaptimi? Do'stlar, biz cho'chqa go'shtini yemaymiz ham, olmaymiz ham, tashlab ham boraman. Cho'chqa go'shti harom. Cho'chqa boqib ko'paytirmayman endi. Uni qo'ydi ham olib kelsam. Yo'q, menda 2 ta tuxum yotibdi. Yo'q, menimcha shu atrofda tovuq tug'ib ketgan u. Ikkovini ham otaman. Agar bittasidan bo'lsa ham jo'ja chiqsa, hamma like bosishga majbur bo'ladi. 1, 2, alloy. Har doim jo'ja chiqmaydi. Biror marta shu otganda jo'ja chiqmagan. Omadsiz. Men-ta o'zi omadsizman. Kommentariyaga omadsiz deb yozib ketinglar. Xo'sh, mana yana bitta tovuq. Bu yoqqa kelinglar. Va hop. Rahmat. Thank you. Voy, olib otib yubordim. Ha, mayli. Endi uni qo'ydi ham qamasam, o'zi ketishyapti ekan. Keyin uyga sekingina kirib ketaman. Bu yoqqa yur. Mahma. Yur bo'taloq, ajaling tomon yur. Yur bo'taloq, yur. Shu moblar sekin yurishi menga yoqmaydi. Umuman yoqmaydi. Yo'q, kir bo'taloq. 2 ta tovuqni ko'paytiramiz. Hop, ana ko'payishinglar. Yo, what's up? Uzr, kechirasan bratish. Qo'lim tegib ketib qoldi. Hop, ana mashinadan chiqib, endi atrofni kuzatamiz. Xullas, bugungi videomiz ham shu bilan o'z nihoyasiga yetadi. Mana ko'rib turganingizdek, bugungi qismda juda ko'p ishlar qildik. 4-qism esa aytganimdek 3000 ta obunachi bo'lganimizdan so'ng chiqadi va bu mana shu videoga 100 tadan oshiq like yig'ilsa, unga yana 2 kishini qo'shaman. Shuning uchun hoziroq like chani bosib, kommentariyani
Xullas, kommentariyaga bilganlaringni yozib ketinglar. Albatta javob qaytaraman. Har qanaqa savollaringga javob qaytaraman. Albatta obuna bo'lishni unutmang. Obuna bo'lmagan g'irt neger. Va yana do'stlar, shu videoni oxirida reklama. Albatta reklamalar sizlarga yoqishini bilaman. Xullas, YouTube'da Nezerjon va Astro.uz degan ikkita kanal bor. Hoziroq shu kanallarga o'tib obuna bo'lib qo'yishinglar kerak. Biz uchalamiz bitta jamoa bo'lamiz, ya'ni man Alif.uz, Astro.uz va Nezerjon hammamiz bitta jamoamiz. Sizlar ham shu jamoaga qo'shilmoqchi bo'lsanglar, Nezerjonga murojaat qilinglar. Chunki jamoa a'zosi, ya'ni jamoa yetakchisi bu Nezerjon. Nezerjon meni o'z jamoasiga qo'shgan. Sizlar ham qo'shilmoqchi bo'lsanglar, Nezerjonga so'ranglar. Albatta shu kanallarga obuna ham bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Obuna bo'lib, like chani ayamanglar.